Oyimga nima deyman men? O'z quloqim bilan eshitganman. Sizga aytmoqchi emasdim. O'shanda meni tashqarida deb o'ylagandingiz. Meni ko'rmadingiz. Men xijolat chekmasligingiz uchun o'rta eshikning yonidagi tosh oynani atayotganimni sezdirdim. Nima dedim o'shanda oyimga? Aytsam baribir tonasiz. Yoki boshqa bahona qilasiz. Nima dedim axir? Meni ko'nglimdagi eng oxirgi ilinch o'shanda uzildi. Menga qara. Meni qiynamagin, nima dedim, ayt axir. Men Zarifani yaxshi ko'rgan bo'lsam, faqat talabalik yillarida yaxshi ko'rganman. Endi esa unga achinaman. Haydab yuborsam, ahvoli nima kechadi? Degandingiz, begonalardek kuzatib qolishingizni aslida sababi ham shu ekan. Zarifa. Endi borligingizni ham, yo'qligingizni ham menga qiziqmas. Zarifa. Iltimos keting. Hozirda deb kelib qoladilar. Zarifa, nima degan bo'lsam, sen himoya qilish uchun gapirganman. Sendan nima ketdi? Hujjatlarni olib borib, qo'l qo'ydirasan, vassalom. Otalar farzandlarini bunday yomonliklardan qaytaradi. Siz esa birovga qanday azob berishni o'rgatib o'tiribsiz. U lafz qilgan o'g'lim, uyni olaver. Menga xatla. Uni uyidan chiqarmoqchi emasman. Jahl chiqsa aql ketadi. Jahlim chiqqanda aytib qo'ydim-da. Shunga siqilib o'tiribsanmi? U odam to'shakda yotibdi. To'shakda yotgan odamga qanday qilib borib hujjat tutqazaman? Hayotda odam bo'ri bo'lish kerak, o'g'lim. Agar shunaqa shalpayib o'tiradigan bo'lsang, uydan ayrilasan. Uyni Dilshodga beradi. Menga buni allaqachon aytgan. Shuning uchun ertaroq uyni nomingga o'tkazib olishing kerak. O'zingcha olijanoblik qilaverma. Uy bizniki. Shohruz aslidan bizdan qarzdor. U otasini gunohini
yuvish kerak. Uning otasi otamni xona vayron qilgan. Nega tushunmaysan? Nimaga bo'lmasa shu gaplarni o'zlari aytmaydilar? Nega o'zlarini jabrdiydiday tutyaptilar? Bunday paytda kim aybini bo'yniga oladi? O'zini jabrdiydiday tutgani taqdirga tan bergani o'g'lim. Dada, hech qanday kamchiligingiz yo'q. O'sha uyni bermagan taqdirda ham hayotingizda hech narsa o'zgarib qolmaydi. Bir odam kasal bo'lib yotgan paytda shunaqa ish qilish shartmi? Uning otasi uyimizni tortib olganida biz ko'chada qolib ketganmiz. Bundan ko'ra besh battar ahvolda edik. Ammo men hozirgi vaziyatni to'g'ri tushunaman. Lekin uni operatsiya qilishmoqchi. Agar operatsiyadan chiqmasa ish buziladi o'g'lim. Bechora otamning o'chi ichimda armon bo'lib qolib ketadi. Oldiga hujjat olib kirishning nimasi qiyin? Ha? Sen buni hech kimga bildirmaysan. Bitta o'zi qolganida oldiga kirib, yotig'i bilan tushuntirasan. Nima deb tushuntiraman? Undan ko'ra shu uyni bahridan o'tib qo'yganimiz yaxshimasmi? Yo'q o'g'lim. Yo'q. Gap uyda emas. Men niyatimga yetishim kerak. Tushunyapsanmi? Otamni qanday ko'z yosh to'kkani haliyam esimda turibdi. Baribir qaytmayman. Hamma aybni menga to'nka. Dadam holi jonimga qo'ymayapti degin. Men unday qila olmayman. Vijdonim chidamaydi. Qanaqa vijdon? Vijdonga balo bormi shu paytda? Fursatdan foydalanib qolmaydigan bo'lsang, u uydan umidingni uzaver. Uy Dilshodning nomiga o'tib ketadi. Nega jimsan? Soddalik qilma, hey bola. U operatsiyadan chiqmasa, nima bo'ladi? O'g'lim. Sen baribir yoshligingga borasan. Shuning uchun men aytganimni qil. Senga o'zim uni nomidan yaxshilab ishonch xati yozib beraman. Bu xat sen uchun uyga egalik huquqini beradi. Sen kasalxonaga borib, unga qo'l qo'ydirasan, tamom va salom. Bu shunchalik qiyinmi? Dada, bilasiz, men Dilshod bilan birga katta bo'ldim. Deyarli ularni uyida o'stim. Asl dinakani, sizni qanday hurmat qilsam, shunday hurmat qilaman. Shohruz, to'g'ri. Sen uni o'g'liday bo'lib qolgansan. Unda haqqing bor. Tushunyapsanmi, o'g'lim, haqqing bor. Siz aytgan gap balki to'g'ridir. Menga uyini bermoqchilar. Ammo aynan hozir hujjatni olib kiradigan bo'lsam, ularga og'ir botadi, dedi. Og'ir botmaydi, o'g'lim. U hammasini yaxshi tushunadi. Xatni o'zing olib bormasang, erta-indin o'lib ketaman. Kel, uyni senga xatlab beray demaydi. Hozir uni hayoli boshqa yoqda. Xatni kechga tayyorlab qo'yaman. Erkak degan bunchalik ko'ngli bo'sh bo'lmaydi, o'g'lim. Ushlagan joyingni kesadigan bo'lishing kerak. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Ken gaplarni eslama. Narsalaringni yig'ishtir, ketamiz. Menga qolsa hech ham eslamasdim. Nima qilay? Esimga tushaveradi. Dil yarasi bitmaydi. Zarifa, men oyimga nima degan bo'lsam, seni himoya qilish uchun gapirganman. Bo'lishi mumkin. Lekin o'sha kungi gapingiz yolg'on emasdi. Bilaman. Siz men bilan shuncha yildan beri rahim shafqat yuzasidan yashab kelyapsiz.
Menga bunaqa hayotni kerak yo'q. O'ylamayotgan gaplarim uchun meni kechir. Seni yaxshi ko'rishimni bilasan-ku. Aks holda sen bilan meni hech kim majburlay olmaydi birga yashashga. Xola. Kuyingizga nimadir bo'lgan shekilli. Ko'nglim g'ash. Kechasi bilan yomon tushlar ko'rib chiqdim. Aytma. Yomon tush ko'rgan bo'lsang, sadaqa bermasdan turib aytma. Sadaqa raddi balo. Sizga malol kelmayapmanmi? Agar shu gapni yana bir aytadigan bo'lsang, xafa bo'laman, ha? Siz ham hech uydan ketib qolganmisiz? Ha. 3-4 marta ketib qolganman. Erim biron marta so'rab bormagan. Har safar o'zim qaytib kelganman. Biroq aslida ko'ngilchang odam seni tik oyoqda izlayotgan bo'lsa kerak. Bunaqa odamni oldida chumchuq so'ysang yig'laydi. Bunaqa odamni bahosi bo'lmaydi, qizim. Buni siz qayerdan bilasiz? Seni ko'zingga qarab bilyapman, qizim. Men go'rman, bolam. Go'rman. Bu bilan nima demoqchisiz? Ha, bu deganim. Men hamma narsani bilaman deganim. Voy mana. Uf, topdim. Cholim shundan boshqa surati yo'q. Sizga o'xshayotganlar. Hamma shunaqa deradi. Er-xotinni tuprog'i bitta joydan olinadi degani shu bo'lsa kerak-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Oyimdan xabar bormi? Hozircha xabar yo'q. Qidiruv ishlarini olib boryapmiz. Siz xabar olib turing. Yangilik bo'lsa xabar berasiz-a? Albatta. Xavotirlanmang. Qizim, ruxsat bering, mana bularni tashlab chiqay. Do'stimni ko'rib chiqaman. Yo'q, amaki, mumkin emas. Gap eshitamiz. Nega endi, hech kim bilmaydi. Shunday 2 daqiqa kiraman, qaytib chiqaman. Amaki, yuragi xasta bemorlar yotibdi, mumkin emas. Xo'p, shunday kirib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doktor, yaxshimisiz? Rahmat. Do'stim, aslidinni ko'rgani keluvdim. Amaki, bugun ham ruxsat yo'q. Ertaga kelishingiz mumkin. Unday bo'lsa, shuni bersam maylimi? Oling. Berib qo'ying qizim, ichida turshak bor, ichsin, yuragiga quvvat bo'ladi. Ha, bo'ladi. Aslida ehtiyot qilinglar, u bizga kerak bo'ladi hali. Keyin Qobil degan do'sting kelib ketdi deb aytib qo'yarsiz. Hozir bemorga tinchlik kerak. Hech narsa deya olmayman. Xo'p, mayli. Ertagacha. Mayli, xayr. Assalomu alaykum, Dilshod aka. Va alaykum assalom. Alo. Nargiza. Assalomu alaykum, Jobir Mavlonovich. Va alaykum. Dilshod xonasidami? Ha, hozir ulayman. Alo, Dilshod aka, sizni Jobir Mavlonovich so'rayaptilar. Ulaymi? Ulang. Xo'p. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Xo'sh, nima bo'ldi? Kadrlar bo'limi boshlig'iga aytdim. Hujjatlarni tayyorlayapti hozir. Tezlashtirishsin. Xo'p. Orada suhbatga olib kirib chiqasan. Xo'p, bo'ladi.
Abke. Abke o'sha do'stingni. Uni qo'li bilan seni yo'q qilaman. Alo, Dilshod. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Tushlik vaqti bo'ldi. Osh qilyapman, ke. Senda gapim bor edi. Tinchlikmi, opa? Tinchlik. Kelsang gaplashamiz. Kelasanmi? Gaplashmasak bo'lmaydi. Xo'p, hozir boraman. Oğlum, tur o'rningda. Nega keldingiz? Menga xalaqit beryapsiz. Oğlum, tur uyga ketamiz. Sizga nega keldingiz deyapman. Bir haftadan beri kuning shu yerda o'tyapti. Bu ahvolda hayoting izdan chiqib ketadi, bolam. Hayotim barbod bo'lgan. Hayotimizdan chiqib ketgan. Endi nimaga kerak bo'lib qolganimni bilaman. Menga hech narsa kerak emas, bolam. Sizga kerak emasmi? Dadamga ham, sizga ham mol-davlat bo'lsa bo'ldi. Endi men bilan ishingiz bo'lmas. Asl dinigidek qadrli odami oldida obro'yimni bir pul qildinglar. Menga unday dema, o'g'lim. Senga rahmim keladi, bolam. Unday dema. Sizga ham, dadamga ham ishonmayman. Dadangning maqsadini bilmaganman, bolam. Meni ayblama. Yur. Uyga ketaylik, bolam. Yur. Kelin. Qachi. Uzr bo'la. Alo. Munisa, yaxshimisan? Qayerdasan? Uydaman. Tinchlikmi, Eldor? Yordaming kerak edi. Qo'limdan keladimi? Ha, senga ishonaman. Bugun vaqting bormi? Bor. Faqat soat 5 larda. Mayli, mayli. Qayerda kutay? O'zim qo'ng'iroq qilib boraman. Xo'p, kutaman unda. Xo'p, bo'pti. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aslidan yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshiman. Valijon. Labbay. Ko'p vaqtingizni olmayman. Menga yangilik bormi? Hozircha yangilik yo'q. Yo'q deng. Ha, agar natija bo'lsa, o'sha kuniyoq sizga xabar beramiz. Rahmat. Xavotirlanmang. Men kutaman. Men o'zim nazorat qilib turibman. Xo'p. Ko'rishguncha. Xayr. Aslidan aka? Ha. Qog'oz ruchka olib kelishimni so'ragandingiz.
Uzur, singlim. Sizni xizmatga qo'ydim-a? Yo'q, hech qisi yo'q. Demak, boshlaymiz. Yozing. Mamatqulov, Asliddin, Rahmonqul o'g'li. Keyinchi? Xo'sh. Boshingga qo'ngan baxt qushini o'zing uchiryapsan, ukaginam. Qani ol. Nargizani nimasi yomon? U seni yaxshi ko'rib qopti. Bir dugonasi kelib atay aytib ketdi. Sen uni qiynayotgan emishsan. So'rab surishtirdim. Bir umr poy patak bo'ladigan qiz. Uylanavermaysanmi? Opa, u yomon qiz emas. Lekin men xohlamayman. Hozir shunday tuyuladi. Er-xotin bo'lgach, bitta odamga aylanib ketasizlar. Muhabbatini oyoq osti qilma deyman-da. Agar rozi bo'lmasang, ustozing ham xafa bo'ladilar. O'ylab ko'r. Meni mehribon opajonim. Keling, shu masalaga siz aralashmay qo'ya qoling. Jobir aka tavsiya qilgan ekanda, u odamning rayini qaytarib bo'lmaydi. Gapiga kirmasang, senga yomonlik qilishi mumkin. O'zingni o'ylamasang, dadamni o'yla. Men ko'ra bila turib, bunday qila olmayman. Bordi-yu ustozim xafa bo'lsa, mendan xafa bo'ladi. Siz xotirjam bo'lavering. Xo'p? Mayli, seni majburlay olmayman. Ixtiyor o'zingda. Bilganingni qil. Lekin oqibati yomon bo'lmasa-da deb qo'rqayapman. Qani, ol. Xo'p. Ol, ol. Endi domda yashaysan. Boshqa choramiz yo'q. Oyimdan berkitib yashamoqchimisiz? Qovurlar bosilguncha aytmay turaman. Ha, bilmaydilar deb o'ylaysiz. Ha, bilsalar nima qildi? Nima qilishni o'zingizdan bilmayapsiz. Ha, nima qilishga hayronman. Hozircha shu qarorga keldim. Keyin bir gap bo'lar. Ha, men bu yerda o'tirsam, oyimning issiq-sovug'iga kim qaraydi? O'zim qarab turaman. Ko'rsatganlarga ko'nmayman. Uylanmayman deyman. Oxir o'zlari iltimos qiladilar. Bo'lmagan gap. Mana ko'rasan. O'zichi bir qarorga kelsak yaxshi bo'lardi. Yana sarson bo'lyapmiz. Men bilan bo'lasizmi? Oyimga qaraysizmi? Yoki ishga borasizmi? Qaysi birini qilasiz? Ishimdan ta'tilga chiqdim. Bir oy amallab turaman. Sen ishingga qaytasan. Qatnashing oson bo'ladi. Ishga qaytib bormayman. Arizani yozib bo'lganman. Men Ziyoda opa bilan gaplashdim. Arizangga qo'l qo'ymagan. Kutib o'tiribdi. Ertaga oldiga kir. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Kel. Yangilik yo'qmi? Hozircha yo'q. Ahvolingiz yaxshimi? Yo, toba. Yetti uxlab tushimga kirmagan ishlar bo'lyapti. Qayerda ekan-a? Dada, hozir hammamiz xavotirlanib o'tiribmiz. Lekin kutishdan boshqa ilojimiz yo'q. Siz xavotirlamang, iltimos. Kutib o'tiraversak ham bo'lmaydi, o'g'lim. Sizga asabiylashish mumkin emas, dada. Xotirjam bo'ling. Mana ko'rasiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Menga nima jin urdi, hayronman. Xudo xohlasa ko'rmagandek bo'lib ketamiz. Xudo xohlasa. Endi bu ahvolda yotmasam kerak. Jobir nima dedi?
Ha, Eldorni ishga olmoqchimiz. Nima uchun? Xabaringiz bor-ku, o'zim iltimos qilgandim. Nega to'satdan Eldorni ishga olmoqchisizlar? Iya, axir o'zim iltimos qilgandim-ku dedi. Uzil kesil rad javobini bergan edi. Oradan ko'p o'tgani yo'q. Nima uchun o'zgardi? Ha, tuzaymisiz? Ha, rahmat. Bugun sizni yana bir bor tekshirib ko'rishadi. Ertaga soat 10 da operatsiyaga olib kiramiz. Sizni boya yo'qlagan edim. Xo'sh. Men-ku operatsiyadan qo'rqmayman. Endi shuni kechiktirish iloji yo'qmi? Masalan, bir oydan keyin qilsangiz-chi? Nega endi? Operatsiyadan qo'rqmas ekansiz-ku? Bugun qildik nima-yu, bir oydan keyin qildik nima? Operatsiyaga kuchim yetmaydigandek. Qo'rqmang, kuchingiz yetadi. Ertadan kechiksak, kech bo'lishi mumkin. Bu og'ir operatsiya, asabiylashmasligingiz kerak. Negadir xotirjammasman. Nega? Bilmadim. Xotiraman. Ko'pincha shunday bo'ladi. Siz muhimi hayajonlanmang. Bardam bo'ling. Xo'p. Munisa. Munisa. Iye, yaxshimisan? Qalaysan? Ha. Menga qara. Kelasini ham yaxshi tanisan. Biriga tushuntir. Ikkinchisini ko'ndirib ber. O'zichi Malika xayolimda ham yo'q edi. Nima deyapti? Gapiga qaraganda ko'nmaydiganga o'xshaydi. G'alati ish bo'pti. Rostdan ham Malika ko'nmasligi mumkin. Nima qilib bo'lsa ham ko'ndirishim kerak. Bilsam, necha yildan beri uni qidirayotgan ekanman. Bir marta vokzalda uchratib, keyin yo'qotib qo'ygandim. Xudo bizlarni yana uchrashtirdi. Unda o'zing gaplashib ko'r. Yuray YouTube gaplashib ko'rdim. Endi yopla olmayman. Agar yana gaplashsam, ish buziladi. Nimaga? Oldida juda xijolat bo'laman. O'zimdan uyalib ketaveraman. Unga bo'lsa yerishdi uyladi. Qo'ng'i tushirishim mumkin. Seni shuning uchun ham chaqirdim. Uni yaxshi tanisan-ku. Menga yordam ber. Uyi biznikidan sal narroqda. Har qalay bitta mahalladamiz. Yaxshi ham baxtimga sen bor ekansan. Qo'limdan hech narsa kelmaydimi deb qo'rqaman. Shoshilibsan. Sovchi yubormasliging kerak edi. Nega? Axir sen Malikani emas, Gulchiroyni ko'rgani chiqqansan. Ular qo'shni. Axir bu g'alati-ku. Nima bo'pti? Gulchiroy menga yoqmadi. Sen shunday deb o'ylaysan. Ular noto'g'ri tushunishadi. Har qanday odam ham noto'g'ri xayolga borishi mumkin. Menga yordam ber. Sovchilar ish chiqara olmayapti. Mayli, qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Qachon gaplashasan? Imkon topildi deguncha gaplashaman. Xayr. Xo'p. Rahmat. Xo'p. Nega bu holda kelyapsan? Nima yurish bu? Ahvolingga qarab olsang bo'lmaydimi? Ahvolimga nima qipti? Sen shu ahvolda dadamni oldiga kirmoqchimisan? Ish qilib, dadamni ko'rgani kelyapsanmi? Nimaga kelishim mumkin yana? Unda nega shuncha kundan beri yo'qsan? Mana, keldim-ku. Qaysi palatada yotibdilar? Ikkinchi qavat 8-chi palatada yotibdilar. Bo'pti, men kirib chiqaman. To'xta. Yaxshi, hozir kirma. Uyga borib damingni ol. Ertaga kelasan. Sezilyaptimi? Ko'rinib turibdi hammasi. Bo'pti. Sen boraver. O'zing bilasan.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, o'tir. Qayerlarda yuribsan? Hozirroq mazam bo'lmagandi. Shunga ichdingmi? Ko'p ichma. Sog'liqqa ziyoni bor. Dading yaxshimi? Ha, salom aytdilar. Salomat bo'lsan. Bolalaring qalay? Yaxshi. Qachon operatsiya qilishar ekan? Ertaga. Mabodo biror xabar eshitmadingmi? Yo'q. Yozib ol. Nimani? Men aytaman. Sen yoz. Ana qog'oz, ruchka olib yoz. Boshla. Oqoltin shaharchasi. Muslim ota ko'chasi 7-uy. Shu uy Maqsuda nomida. Menga biror narsa bo'lsa, buni Maqsudaga berasan. Hujjatlar Qobil amakingda. Men mana. Ushla. Ishonch qati. Hozir notarius kelib tasdiqlab beradi. Uy, endi seniki. Alo. Dada yaxshimisiz? Ish pishdimi? Sendan so'rayapman. Dada, avvalroq ishonch xatini yozib qo'ygan ekanlar. Shunaqa-ya. Bunda ish pishdi. Otamning uyi nihoyat o'zimizga qaytdi. Shu uy bobomniki bo'lganiga ishonchingiz komilmi? Nega men bu haqda hech narsa bilmayman? Oyimni bilmaydi deb o'ylasangiz, xato qilasiz. Boshqa ilojim yo'q. Kelib to'polon ko'tarsalar yana jim turaverasiz. Nafasingni so'ra qil. Undan ko'ra Xudodan so'ra. Xuddi yangi kelinlik paytingda yaxshi ko'rsinlar. Bunaqa mo'jiza yuz bermasa kerak. Oyim meni yomon ko'radilar. Bunga siz sababchisiz. Men seni yomon ko'rsatdim hali oyimga. Oyim meni yomon ko'rmasdilar. Ering suydi, eling suydi degan gap bor. Ering qadrlamasa, hatto hovlingdagi kuchugini ham yoqtirmaydi. Obbo, yana boshlayapsanmi shu gaplarni? Boshlayotganim yo'q. Qachongacha shunaqa ovora bo'lib yuramiz? Aybni menga to'nkama. Lekin aslida o'zing yashashni xohlamayapsan. Ha deb arazlab ketaverish menga ham yoqmaydi. 10 yildan beri shu ahvol. Endi sabrim chidamayapti. Aytib qo'yay, agar bu gal ham oyim oramizga tushadigan bo'lsalar, keyin qaytib kelmayman. Siz yaxshisi oyim bilan gaplashing. Nimani? Kelinizni olib keldim deying. Men oyimdan berkinib yashamoqchi emasman. Keyin uyga borganimiz yaxshi. Zarifa, iltimos, qaysarlik qilmagin.
Ola agar o'rtalarda advokatlik qilishchi jonim ketdi. Men ham tinch yashashni xohlayman. Tinchgina yashamoqchi bo'lsangiz, uylanishingiz kerak. Yana shu gapmi? Sen uchun boshqa bilan yashab ketish osonmi? Bemalol yashayverasanmi? Nimalar deyapsiz? A unda nima uchun menga qadib uylaning deyaverasan? Sizni ko'proq o'ylaganim uchundir. Chindan ham meni ko'proq o'ylaysanmi? Sizdan boshqa kimni ham o'ylay. Bunda aytganlarimni qil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana endi seni ota o'g'il desa ham bo'ladi. Barakalla. Endi asl dinakani ko'ziga qaytib qara olmayman. Operatsiyadan chiqmasa, uyini bizga berishmasligi mumkinligi to'g'risida o'ylab ko'rdingmi? Uning ana yetim bolalari uyni senga hech qachon bermasdi. Shuning uchun otni qamchiladim. Sen uchun qildim, Galvars. Otamni uyi senga qolsin deb qildim. Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Endi meni tinch qo'yarsiz. Qo'ymay nima, senga qo'y boqtiryapmanmi? Nima qilyapman? Muhimi ish pishdi. Men kerakli odamlar bilan gaplashib qo'yganman. Ertaga paysalga solmasdan hujjatlarni hal qilib berishadi. Bo'pti. Endi biroz dam ol. Bora qol. Xudo ko'rsatmasin. Operatsiyadan chiqmasang nima bo'ladi? Maqsadni hali bilmaydi. Qobilni gaplari rostga o'xshaydi. U seni sira ham o'ylamayapti. Mana o'ylamadi. O'lganing bilan ham ishi yo'q. Qobil to'g'ri aytadi. Sen Maqsudni o'ylading. Tepkilab ko'madigan bolalaring bo'lmasa ham mayli. Biroq u yonimda bo'lsin deding. Taqdirning o'yini qizida. Joning qil ustida turibdi. Lekin endi yoningda o'sha vafodor xotining yo'q. Xotin jafo deb shunga aytsalar kerak-da. Bolalar o'ziniki bo'lganda ham mayli edi. Bunday paytda dodingni kimga aytishni ham bilmas ekansan. Dadang bechora nuqul bevaqt o'limdan asragin deb aytardi. Bu iltijoning ma'nosini sen endi his qilyapsan.
o'lishni istamaysan. Hech ham xohlamaysan. Tinib, tinchib, xotirjam bo'lganingda ham mayli edi. Bu ahvolingda o'lib ketish. Yo'q, yo'q. Istamaysan. Umidsizlikka tushma. Sen hali yashaysan. Bardam bo'l. Xudodan shifo so'ra. Faqat Xudodan.